Qiynalgan chog'im. Aka, sizga aytmagan so'zlarim bu mani. Balki ko'zlaringizdan ketgan uyqularni o'rnini bosmaydi, bilaman, lekin aytaman rahmatim, boshimni egib. Sizga rahmat mani tushunganingiz uchun, chakkanimda mani urganingiz uchun, olib chiqib muammolarimdan quchib, chiroyli tarbiya berganingiz uchun. Xohlayman yonimda doim bo'lishingizni, omadli kunlarimni ko'rishingizni, xursand bo'lib bir kun hammaga qarab, mani ukam deb faxrlanishingizni. Sog'indim siz bilan o'tgan kunlarni, urushib, talashib o'tgan yillarni. Aka, bering yana kichikina, kelib qolgan sizni hidlaringiz bor shu kiyimlarni.